Assalomu alaykum YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, Persep ishqibozlari. Navbatdagi ko'chma vagonimiz ham tayyor bo'libdi, xudo xolasa. Vagonimiz 6 metrli konteynerga moslangan bo'ldi. Tagidagi ramas 6 metr bo'ldi. Konteynerimiz o'zi ham razmeri 6 metrlik konteyner ustiga o'rnatildi. Buni traktorda ham tortaveradi, elik zillardan tortaveradi. 4-5 kishi astoydil tortsa ham bo'laveradi, yuraveradi. Oynalari bo'lgan, porchkalar qo'yilgan, xudo xolasa ichlari ashpkalarigacha tayyor bo'lgan. Balonlarimiz 16. Materiallarimiz hammasi konteynerda o'zining materialdan bo'ldi. Risollarimiz 9 talik pachka risollar, oldidagi buriladiganlarimiz katta teleskani, katta ko'riklardan bo'ldi. Mana joylarda zinalari bor, chiqadigan. Va bu joyiga xudo xolasa beshilkalar o'rnatib qo'ysa, kiyim-kechak yechib, ilib bu xonaga kirib ketaveradi. Bu joylari spalnik hisobida. Faqatgina kechalikka yotgani joy ekan. Svetigacha tushib qo'yilgan, ashpkalari hammasi 100% tayyor bo'lgan. Shumkalargacha qilingan, ichlari xudo xolasa ichlariga stiklavata tashlanib, izotermizlar hammasi bo'lgan. Derazalarimiz ochiladi. Bitta deraza, bitta portga qo'yilgan. Bu portkalar ochib qo'yib, bemalol yozdi kunida damdov yotsa bo'laveradi, skvajna qilib, mazza qilib. Razvedkalargacha tushirib qo'yganmiz mana. Bu joylarda, mana bu joylarda razvedkalargacha bor. Taglariga nelonim solib qo'yganmiz. Bitta gelamchasini solsa bo'ldi olgan odam. Bu vagonimiz xudo xolasa Qashqadaryo viloyatiga tayyorlangan vagon bo'ldi. Mana bu joylarda mana. Hamda avtomatlargacha qo'yib qo'yganmiz. Bemalol chiroq svetlar tushirib ishlataverasizlar. Mana Qashqadaryo viloyatiga tayyorlangan ko'chma uyimiz. Eshiklarni qulflab qo'yasizlar. Mana ashpkalarigacha bo'lgan, xudo xolasa ichlariga stiklavata tashlangan, po'kaklar tashlangan. Kirishlari, bu yerdagi hollari ham ozgina kattaroq. Bu joylar ham katta, keng qoldirilgan. Qashqadaryo viloyatiga xudo xolasa jo'natamiz buni ham. Bemalol 7-8 odam bemalol yotaveradi. Bu cho'pon akalarimiz uchun ham juda ham qo'l keladigan vagon. Keyin fermer akalarimizga ham yaxshi narsa bo'ladi. Endi suvchilari, traktor minadigan shopirlari bemalol shunda kechani kechlab tunda o'tkazsa bo'laveradi. Agar narxiga kelishadigan bo'lsak, bunday kraskalarga chaqib beramiz. Hozir mana shu holatini o'zi $3700. Ekranga nomer qo'yib qo'yamiz, aloqa chiqarasizlar, chiroyli qilib tayyorlab beramiz. O'zbekistonning barcha viloyatiga. Balonlarning holati ham yaxshi. Isuzu balonlar qo'yilgan. Mana orqa taraflari. Imkoni bo'lsa, uni kraskasini qildirib olish kerak. Yaxshi bo'ladi. Chiroyli turadi, ola bila turgandan ko'ra. Manzilimiz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on. Telefon nomerlarimizni ekranga yozib qoldiramiz, aloqa chiqarasizlar. Kimga shunaqa vagonlar yoki ko'chma uylar kerak bo'lsa, konteynerli variantni ham tayyorlab beramiz. 5 konteyner variantini ham tayyorlab beramiz. Puli yengilroq bo'lsin desalaring, 5 konteyner varianti yaxshiroq bo'ladi. Tashqarilari tunika fondan ashpka bo'ladi, ichlari stiklavata, MDF shuna bo'ladi. Kimga qanday? Xudo xolasa videomiz yoqqan bo'lsa, like, podpiska bosib qo'ysanglar yaxshi bo'ladi. Like sizlardan video chiqarish bizdan akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ekranga nomerimizni yozib qo'yamiz, telefon qilaverasizlar.